Дух ingiz yetsa, men bilan burger yeyish o'ynab ko'ring. Yutsangiz, 1000 dollar beraman. Ozodmalik, mana 1000 dollar, yutib ketsangiz, qaysi sizniki? Bundan oldin kimdir yutgan bo'lsa challenge'da? Sportsmenlar ham yutib ketadi ekan. Hali beri yutgan odam yo'q. Bo'ldi, men yutar ekanman, tezlashaylik. Yo'q, ko'raylik. Bir, ikki, uchiga man sanayman. O'sha uchida boshlayveramiz. To'xtang, tiqilib qolsa, suv bermaymi? Shartdan sokin, tez tez Ha, pul olaylik. Bir, ikki, uch. Вообще. Turibdi. Ko'rsatay, ko'rsatay, mana mana. A, yo, yo, men. Mana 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 qaranglar. Kommentariyada kim yutganini aniqlanglar, bo'ldi. Ye. Bo'ldi, hop, mana mana. 1000 dollar bo'lib, hop, sizga beryapman. Agar kommentariyada agar men yutgan bo'lsam, qaytarib olib kelib berasiz. Bo'ldi. Komment yozinglar, yutdimmi, честно yutdim, mana shu pul yozinglar. Keyin xafa bo'lmaysiz. Bo'ldi, опять qo'yib berdim hozir. Ko'rgansizlar o'zi qanday ishimiz, qani? Tez Bittalar aka. xotirjam. Charchamang. Yaxshi, kontentga ishlatamiz.